Ukrainadagi so'nggi vaziyat. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Marketdan yuklab oling. Ilova salkasi Apisaniyada. AQSh ma'muriyati Ukrainaga yordam berish jadalligini sekinlashtirishni rejalashtirmayapti. AQSh davlat rahbarining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Rossiyaning Shimoliy Koreyadagi elchixonasi Shimoliy Koreyada Ukrainadagi maxsus harbiy amaliyotda qatnashayotgan rossiyalik askarlar uchun qishki kiyim-kechak ishlab chiqarilgani haqidagi ma'lumotlarni soxta deb aytadi. Kiyev va Washington Ukraina hududida kichik modulli reaktor qurishni rejalashtirmoqda dedi Ukrainaning AQShdagi elchisi. Kichik modulli reaktor atom AESdan o'lchami kichikroq va kuchliroqligi bilan farq qiladi. Ular yirik AESlar qurish imkoni bo'lmagan, borish qiyin bo'lgan joylarga o'rnatilishi mumkin. Kherson Ukraina nazorat ostiga qaytarildi, ammo Dneprning chap qirg'og'idagi mintaqaning 4dan 3 qismi Rossiya qurolli kuchlari nazorati ostida qolmoqda. Rossiya artilleriyasi shahardan bir necha kilometr uzoqlikda joylashgan. Zelenskiy Donetsk viloyatidagi janglarni jahannam deb atadi. Donetsk viloyatida Rossiya hujumlariga dosh berayotganlarga alohida minnatdorchilik bildiraman. U yer jahannamga aylangan va har kuni shiddatli janglar bo'lib o'tmoqda. Donetsk viloyatida kuchli mudofa borligi uchun ham biz boshqa yo'nalishlarda hujum amaliyotlarini amalga oshirish imkoniga ega bo'lyapmiz dedi Ukraina davlat rahbari. Rossiyada safarbarlik boshlanganidan keyin 700 mingga yaqin Rossiya fuqarosi Gruziyaga jo'nab ketgan. Shundan 600 ming kishi qo'shni davlatlar yoki Yevropaga ko'chib o'tdi. 100 ming nafari esa mamlakatda qoldi. Gruziya davlat rahbari Sergey Lavrovning Sharqiy Osiyo sammitidagi ishtiroki yakunlari yuzasidan bayonoti. AQSh va NATO Osiyo Tinch okeani mintaqasini o'zlashtirishga, uni harbiylashtirishga harakat qilmoqda. NATO Osiyo Tinch okeani mintaqasida yetakchi mavqeyiga da'vogarlik qilmoqda. Sharqiy Osiyo sammiti yakunlari bo'yicha qo'shma bayonot qabul qilinmadi, chunki Qo'shma Shtatlar Ukrainadagi vaziyatga nomaqbul baho berdi. Vladimir Putin Rossiya armiyasini obro'sizlantirganlarni fuqarolikdan mahrum etishni taklif qildi. Shuningdek, nomaqbul tashkilotlarda qatnashish, hududiy yaxlitlikni buzishga chaqiriqlar uchun Rossiya fuqaroligidan mahrum etish taklif qilinmoqda. Ukraina hukumati Xersonda komendantlik soatini e'lon qilib, shaharga kirish va chiqishni chekladi. Qo'shma Shtatlar Ukrainaga muhim infratuzilma obyektlarini himoya qilish va ta'mirlashda yordam beradi. Ukrainada keng ko'lamli havo hujumidan ogohlantirish e'lon qilindi, chunki Belarus hududida MiG-31 samolyotining kinjal tashuvchisining faolligi qayd etildi. Buyuk Britaniya moliya vaziri Jeremy Hunt Buyuk Britaniyadagi tanazzulda Rossiyani aybladi. Uning fikricha, Rossiya qo'shinlarining Ukrainaga kiritilishi tufayli mamlakatda ayni paytda barqarorlik yo'q. Qrimda ham Ukraina qurolli kuchlarini Xersondagi kabi mamlakat bayroqlari bilan kutib olishadi. Vladimir Zelenskiy: "Bugun biz hammamiz birgalikda oldinga intilayotganimizni his qilmoqdamiz." Xerson aholisi Ukrainalik himoyachilarini qay tarzda kutib olgani tasvirlangan videolarini ko'rmagan inson bo'lmasa kerak. Bunday uchrashuvlarni hali ham okupatsiya ostida bo'lgan shahar va qishloqlarda yana ko'p ko'ramiz. Biz hech kimni unutmaymiz, hech kimni tashlab ketmaymiz. Genichesk va Melitopolda ham shunday bo'ladi. Biz Donbassning barcha shahar va qishloqlariga boramiz. Albatta, Ukraina kuchlarini Qrimda saqlanayotgan, ozodlik kuni yuzlab ko'chalarda bo'ladigan Ukraina bayroqlari bilan Ukraina qurolli kuchlarini qanday kutib olishlariga guvoh bo'lamiz deb ta'kidlaydi Ukraina davlat rahbari. G'alla bo'yicha kelishuvni uzaytirish masalasi haligacha hal etilmagan. Rossiya tashqi ishlar vazirligi yaqin oylarda Ukrainadagi maxsus harbiy amaliyot zonasiga eng zamonaviy rus qurollari kela boshlaydi. Bu esa g'alabani ta'minlaydi, dedi Roskosmosning sobiq bosh rahbari. Ukraina qo'shinlari Xerson viloyatining Alyoshki shahrini o'qqa tutmoqda. Kichik qurollardan otishma ovozlari eshitilmoqda. Shahar ma'muriyati: Rossiya harbiylari Donetsk yo'nalishidagi Mayorsk qishlog'ini nazoratga oldi. Ukraina Rossiya bilan urushda jadal rivojlanmoqda.
Ammo Moskva taslim bo'lishdan yiroq. Britaniya mudofa vaziri. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov G20 da ishtirok etish uchun Baliga yetib keldi. Moskva va Kiyev o'rtasidagi muzokara 2023-yilning 2-yarmida boshlanadi. Oliy Rada deputati Buyuk Britaniyaning yangi bosh vaziri Rishi Sunak Indoneziyadagi G20 sammitida Rossiyani tanqid qilishga va'da berdi. Finlandiya Rossiya hujumidan xavfsirab, o'z armiyasi va mudofasini rivojlantira boshladi. Mamlakat mudofa uchun 2.9 milliard yevro ajratdi. Bu pullar raketalar, transport, istehkomlar, askarlarni tayyorlash va Rossiya bilan chegarada panjara qurishga sarflanadi. Rossiya armiyasi tunda Nikopol tumanini o'qqa tutdi. Hodisa oqibatida 2 kishi yaralandi. Kreml rasmiy xaritaga yangi qo'shib olingan hududlarni qo'shmagan. Hukumat va kengashning rasmiy veb-saytlarida e'lon qilingan xaritalarda ham yangi hududlar yo'qligini ko'rishingiz mumkin. Buyuk Britaniya mudofa vazirining ta'kidlashicha, hozirda urush zonasida sodir bo'lgan so'nggi voqealar nuqtai nazaridan Ukrainaning Rossiya bilan muzokara jarayonini boshlashi uchun hech qanday sabab ko'rmayapti. Uning fikricha, vaziyat Kiyev foydasiga rivojlanmoqda. Shu bilan birga vazir g'arb yetakchilarini Rossiyani past baholamaslikka chaqirdi. Bunga hech qanday sabablar yo'q. Anneksiya qilingan Zaporojye viloyatidan aholini evakuatsiya qilish haqidagi mishmishlar rad etildi. Zaporojye viloyatining anneksiya qilingan qismidagi Rossiya tomonidan tayinlangan ma'muriyat vakillari rus qo'shinlarining qo'shni Xersondan olib chiqilishi fonida Zaporojye aholisini ham evakuatsiya qilish rejalashtirilmaganini ma'lum qildi. Evakuatsiya qilish rejalashtirilmagan, chunki bunga hech qanday sabab yo'q. Bizning chegaramiz ishonchli himoyalangan. Shuningdek, Xersondan Rossiya qo'shinlarining chekinishini quyidagicha izohlandi. Bir narsani tushunishimiz kerak. Xerson viloyatining 10 qirg'og'i aholisini evakuatsiya qilish, shu jumladan madaniy meros obyektlarini va fondlarini ko'chirish rejaga muvofiq amalga oshirildi. Bu tinch aholi va madaniy meros obyektlariga ziyon yetkazmasdan o'tkazilish kerak bo'lgan keng ko'lamli operatsiya uchun majburiy qadamlar bo'ldi. Kecha Turkiyaning Istanbul shahrida terrorchilik harakati amalga oshirildi. Hodisa oqibatida 4 kishi halok bo'ldi va 38 kishi jarohat oldi. Fransiya tashqi ishlar vazirligi rahbari: "Yevropa AQShdan mustaqillikka intilish kerak."